Polshada taksida qanaqa ish bo'lyapti? Sezon yaxshimi? Qanday keldi? Taksida endi men birinchi ish boshlagan paytim 3 oy oldin ish yaxshi edi. Hozirgi kunda ish ancha pasayib ketgan. Falaj. Falaj desam bo'laveradi. O'sha paytda endi qiynalmasdan 600 so'm ishlasa bo'lardi. Kuniga 600 so'm. Hozir bu 600 so'm ishlash uchun ancha yurish kerak. Ko'proq ishlash kerak. Ko'proq ishlash kerak. Hozir ancha pasayib ketgan. Hozir o'sha rosa ko'p ishlatib 600 so'm ishlayapsiz-da. Asosiy 400-500 hozir kunda. Taksida haftani qaysi kunlari ish yaxshi bo'ladi aka? O'sha juma, shanba. Yakshanba kuni pasayadi. Juma, shanba asosan. Juma, shanba 2 kun, qolgan 5 kun bir xilda. O'shanaqa 400-500 qo'ygan. 2 kunda qoplatib olasiz. O'shanaqa. Hozir kuniga 5 so'mdan ishlasangiz ham yaxshi bo'ladi. Hisoblasangizda haftasiga o'sha 6 million bemalol jo'natib bo'ladi. Hozir mashinangiz arendasi necha pul? Mashina arendasi 950 so'm. 950 zlot. Haftasiga 950 zlot. Necha pullik gaz yoqasiz bunga? Gaz qo'yasiz. Kuniga 50 so'm. Kuniga 50 zlotdan 50 zlotdan ketadi. O'rtacha hisoblaganda 350 zlot, 350 zlot, 400 zlot atrofida. Shunaqa ketadi. Endi produktga, haligi pitanaga endi hamma o'zini ixtiyoridan kelib chiqib, har xil rasxod to'ladi. Shunaqa. 300-400 o'rtacha ketadi, lekin baribir. Yo'q, bizda ko'proq ketadi. Men erinam uyda ovqat qilgani, charchab kelgandan keyin asosan ko'cha bizniki oshxona guzarga boriladi 2 mahal. Bir mahal endi eplaymiz mashinani. Narsa yeb. Shunaqa. Ko'proq rasxod bo'ladi. Endi borganingizda 30 so'mdan ketganiga kuniga 60 so'mdan ketadi-da bu. Shunaqa. 400 so'mcha ketib qolar ekan. 400-500 endi atrofida ketadi. Shunaqa. Lekin shuncha rasxodlarni ichidan orttirib har oy 6 million. Hozir har hafta 6 million, 18 million bo'ladimi aka? 24 million. Aka pul soqov yeb ekanda, akalar Yevropada yurgan taksist tanishlarga tashab bersizlar, eslicha pul so'rab, alo qilsang, aka pul yo'q, umuman iloji arendan bera olmayapman desa, o'sha meni video tashab qo'yasizlar. Taksida haqiqatda shuncha pul topsa bo'ladimi? Bunaqa janrdagi videolarimiz sizga yoqdimi? Kommentariyada fikrlaringizni kutaman. Tinch bo'linglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, harakat qilib Polshaga kelinglar, ishlanglar. Polshaga kelishinglarni biz tavsiya qilamiz, faqat Polshani vizasi bilan.